Hürmetli kitap anlıqçılar, huzurunlarda Toğluq Temirxan namlıq romanның davamı. 10. bab. Mehdi ahirki zaman. Kəbidin Əbu Cəhl mi çıqıdı, Butxanıdan İbrahim mi çıqıdı? Mirza Muhammed Haydar Köragan, Tarixi Rəşidi. Miladiya 1349 yılı Ətiyaz. Aqsudaki Doğlat Ulusu'nun məşhur yaylaqlarından birisi bolğan Bozdöň qırlarında yeni qimiz çıqqan çağ idi. Ətiyaz günlərinin birində Moğollarning ənənəvi adətləri boyunca Doğlat qabiləsinin ulus begi Əmir Bulaci Toğluq Temirning şərəf bilan Çağatay ulusuga xan bolğanlığını təbrikləb katta mərəkə ötküzdi. Zimistan qışının qattiq soğuqlarına chidayanmay qattiq muzlab ketishgan mahalla etizlar, daryo sohillari, tog' edirlar, soy iqin bo'ylari quyosh ilitgan bu bahor faslida qishliq uyqusidan texi yengila uyg'onishgan bo'lib, qizil, qora, oq, seriq, kulrang, so'sin, holrang va oliqindaq rangli gul chechaklar bilan yosnishib, qishicha to'nlab aran visoliga yetishgan oshiqlariga yangi hayot, yangi umid beg'ishlagan edi. Zimiston so'g'uqlarida qaysi bir go'r taglarida, yordamliq to'shiklarida va qorong'u tog' o'nkunlarida mugdab chiqishgan qushqashlar, süngüşlər, to'rg'aylar, seriq qushqash, qorlig'ash va boshqa nurg'unlagan qushlar o'z turkumlari bilan ko'kargan daraxtlarning shixiga qo'nib elishib, vichir-vichir, chuvur-chuvur sayrab kelishyapti. Yer yüzini qaplagan yeşil mahmaldek o't çöpler arsida çiçek gilamlarının üstüne soyup yalışattı. Yetip çoqışattı, likildab, sakrab uçuşattı. Yeşillikka çömgen dal-daraxtlarning şaxlari arsida tinmay sho'x-sho'x sayrışıvatkan kakkuklarning kakkuk, kakkuk degan ovozlari yiroq yaqinlardan anglab turadi. Yeşillik purkangan Bozdöň qirlari quyuq orman bilan qaplangan edi. Ko'k taqashgan shamshot, qarg'aylarning shoxlari osmon qarab bo'y so'zgan edi. Qo'zaqlari so'yilib tushgan shamshotlarning qo'lidan qaynab chiqqan devir qayning chuchimal hid puraqlari odamning burniga ko'pildab purab turadi. Sharqdagi oqbosh tangir tog'larining orqasidan xuddi sakragandakla balqib chiqqan atlaganki qizil quyosh poyansiz Bozdöň töpeligini qip-qizil shafaq nuriga cho'mkigan edi. Guldirlab iqivatgan Tarang daryosi bo'yiga tikilgan nurg'un oq uylarning o'rtasida Çağatay saltanatining turiki monument degandek oltin qubisini ko'ktirigan. Ayvatlik Serixxon chediri mag'rur kerilib turadi. Bu yer ajoyib havoliq bo'lib, töpelikning etaklaridagi buloqlardan iqib chiqqan taram-taram eriqlarda suzuk suvlar har tarafga bulduqlab iqib turadi. Yan bag'irlarda rangarang layli qozoqlar bas-bas bilan ichilib ketishgan edi. Çimenlikdə canavarlar yıqımlıq ovoz bilan sayrashmoqda edi. Kök şəhrinin nurluq məşili bolğan olamni yoritquchi quyosh nayzi bo'yi o'rlagandan keyin o'zining sehi nurini yer jahonga takshi yeyishqa boshladi. Bu chaqda Moğollarning Doğlat, Karat, Erginanut, Qonli, Jolayir, Sulduz, Barlas ve Doxtavi qabillərinin Məngbeşi, Tümenbegi, Əmrul Ömraları ve ulus bəgləri bolğan Əiyani, məmləkət qatarlıq səltənət törükləri öz mыңlıqları joylashqan qatar aq uylardan qurultayda yenidən Çağatay xanı bo'lib saylanğan Toğluq Temirning oltin qubilik Serixxon chediriga qarab at chaptirib kelishga boshladi. Ularning arsida Çağatay xani Toğluq Temirning o'gay atisi, Doxtavilarning ulug' amri Shiravil Doxtavimi bor edi. Boshqa Mo'g'ullarmi ularning kayindan top-top, sanjaq-sanjaq, tutun-tutun, chidir-chidir, guruh-guruh va yor do'st bo'lishib, tortiq pishkash, so'g'u salomlar bilan kelishga boshladi. Bu chaqda birdilla Kanay Sunaylarning g'art qilib alamlik zarlagan ovozlari anglanib,
Təbil nağrılar gümbürləb çilinib, ətrafını güldürləyən hayvatlik sada qapladı. Bu ətdigəndən beri kişilər tərəp-tərəpdən at saldırıb kelib yığılıbatqan səltənətlik mərikinin başlanğanlığının nişanı idi. Çağatay xani Tuğluq Tömürnің seriq rənglik xan çedirinin aldidagi keng maydonga yig'ilgan Moңғollar odat bo'yicha hammasi bellirdagi putlarini yeshib, bellirdagi potlarini yeshib, bo'yniga esishib, yerga tizilib o'tirishib, sharqdan ko'tarilgan quyoshga bosh urib cho'qinishga boshladi. Lama baxshilar odrasman va orcha yupurmoqlarda isiriq silib, gardishiga tutqush sap bekitilgan shaman daptarini chilishib, Moңғollarning xudosi soldiga sig'inatdi. Ey qudratlik burhonimiz soldi, oldimizda bizga nusrat, lashkarlarimizga qudrat ato qilg'aysan. Yo'limizda bizni to'rab turgan Moңғusining holini xarob aylagaysan. Muqaddas Chingizxonning o'z qavmi bo'lgan Moңғullarning marhamatini ustun qilg'aysan. Nabuvvat tacını kiyib, saltanat taxtida o'tirgan xoqonimiz Tuğluq Tömürxonning qudratini cheksiz qilg'aysan. Bu ulug' malikaga qatnashgan barliq bek amirlar qurultoyda bir ig'izdan saylab chiqqan yangi xonimiz Tuğluq Tömürxonning nusratini yuqori qilg'aysan. U Chingizxonning yengilmas tug'ini egiz ko'tarib, jahonni zilzilaga keltirgan sonsiz Moңғul qo'shinini boshlab, butkul dunyoni bo'ysundirg'ay. Moңғullarning ulug'lari quyoshga cho'qinish marosimini o'tkazib bo'lishgandan keyin xon chedirining oldidagi keng maydonni bo'ylab tutash silingan tekmat kegizlarning ustida o'z qabila urug'lari va o'z martaba darajalari bo'yicha badashqan qurib o'tirishadi. Chakar qullar ularning oldiga qo'yilgan pakar shiralarning ustini bir pasning ichida nozu ne'matlar bilan to'ldirishdi. Ular takallufsizlar ichishvozlikni boshlavatdi. To'yg'icha yeyishib, kuchlar silib kuchlantirilgan kuchlik bo'z qimizdan bir hazog'icha ichishib, toza qizishib olgandan keyin bir-birini mazoq qilishib, gap so'zda tushirishga boshladi. Öz ulus qabilasi urug' oymoqlari bo'yicha o'tirishgan Moңғul bek amirlari qo'shni qabilalardan kelganlarni o'zaro mazoq qilishadi. "Ha, sen Qonli qabilasidan kelsan-da", deyishadi ular. "Turqingdingo chiqib turdi. Qonlilar atidan kechgacha kuyiga minib yuraysizlar. Shunga uklivatgan kollaga o'xshaysizlar. Oy, sen keratmi? Keratlarni biz obdan bilimiz. Tögiga meni bilib, tögi izlaydigan haqqi o'sizlar. Jolayirman dedingmi? Voy, xuddi jolayirlarning kimligini bilmaydigandeklar qilib ketding'u. Sen haq beliga qistirib olgan qamchanglarni unutib qilib, bir kun izlaydigan haqsizlar. Sen o'zingni sulduz deb yuramsan texi. Qachondan beri tiling xuddi tögi qo'ng'irqidek chapson jangirlab turadigan bo'lib qoldi, o'y. Bilimiz sen sulduzlarni. Sen haq beg'amlikingdan o'g'irlab, minib kelgan otning ustida uxlab qilib, u ot burilib egisining uyiga qaytib borganda, otning egisiga tutilib qoldigan ot o'g'irlurg'u. Ular uchi üzlügidek külüşüp qong'icha mazza qilishadi. Marik sorunning qaq o'tirisiga qo'yilgan oltin chirgin ustida chirgin degani qadimgi Uyg'ur tilida kurs taxit degan ma'noga. Qurultoyda yangidan Chag'atay xoni bo'lib saylangan Tuğluq Tömürxon o'tiradi. Uning orqasida ustozi, Uyg'ur putukchisi Mavlana Shayx Jaloliddin ketki. Uning sol tarafida 4 qatlab silingan oq kigiz ustida Doğlat Ulusbegi, Amir Bulaji o'z maslakdoshlari bilan ushluq qalpoqlarini oldiga qo'yishib, xotirjam yoyrishib o'tirishadi. Quyoshning nuri ularning uzun ko'kila qo'ygan boshlarida paqirab o'ynaydi. Oldidagi shira ustida cho'chaklardagi ochiq ko'k choydan g'o'r ko'tarilib turadi. 3 putluq chilimning isi ularning ustida laylab yuradi.
Yaş Çağatay xanның оң tərəfində oturğan Doxtavi ulusының uluq əmri Şiravul Doxtavi sorun əhli içində həmmədən qeyrisi bolsunmu, amma onun ruhi üstün. Kayfi çağ bo'lib, chiroyida xushalliq jilva qilatdi. U kuchlar silib ichitilgan qimizni ko'p ichib qizib Yosh xonning o'ng tarafida gidiyib, hech kimni ko'zga ilmay o'tirgan Do'g'lat Ulusbegi Amir Bulojiga chiqilishga boshladi. "Men Amir Shiravul Do'xtavi Ulug' xonning atkasi va uni kichik chig'idan tortib, beqib tarbiyalagan o'gay otasi tursam, Ulusbegi men bo'lmay, qandaqsiga sen Ulusbegi bo'g'daksan?" Onun tolumdan toxmaq chiqqandek tuyuqsiz etgan bu sözünü anlap, Moğol bəglərinin vaqıraş, jarqırashları çippida besilib qaldı. Bu çağda Doxtavi ulusunun uluq əmri Şiravul Doxtavi özünü bu mərikədəki ən çoğ adam deb çağlab qaldımı qanda? Xalayiq aldıda obdan iki ağız söz qılmaq bo'lib, o'rnidan turibdi. Təbil dumbaqlar güldürləb, kanay sunayla qaytadan jimlashqa boshladi. Nailaj u yana o'z o'rnida o'tirib qoldi. "Hurmatlik oqsoqol", dedi Amir Buloji terikib. "Ulusbegilik mərtəbəsi manga o'z otamdan miras qolgandir. O'z otamdan qolgan bu tavarruk mərtəbə albatta manga taalluqdir. Sen mirasdan mush tagsimi ol degan maqolni anglamaganmi?" Şiravul Do'xtavi uningga olib qaradi. Uning aytgan so'zi xolamaz paranglashayotgan Do'g'lat Ulusbegi Amir Bulojining foydasiga kelib chiqdi. "Amir Buloji, ishni o'ltirgan ko'midi. Sening otangdan qolgan haqqingni kim olgan bo'lsa, shu sana qaytirdi. Tapingni yosh xonimizga otishingga yo'l qo'yilmaydi." "Hay, Seyg'izxondek to'liq sharaqlar vermigine," deb radiya berdi Amir Bulojimu bo'sh kelmasdan. "To'g'liq Temirxonni xon qilgan kim? Biz Do'g'latlar emasmi? Shundaq ekan, xonning menga otamdan qolgan 7 turlik mansabga, ya'ni 2 turlik mansabni qo'shib, jami 9 turlik mansabni juldu jaso qilib berganligi haq bo'ldi. Demaslikinga nima amaling bor edi?" "Hay, Amir Buloji," deb uni masxir qildi Şiravul Do'xtavi. "Çağatay xoni To'g'liq Temirxon go'yo optob, sen zarra, u go'yo daryo, sen shahobcha. Sen kim, o kim? Onun bilan tang bo'lishga nima hadding? Otangga o mansabni kim berib ekan? Ajab bizning xabarimiz yo'qkina?" deb barlas qovmidimmi bir bag uning tishiga tegdi. Bu chaqda Amir Bulojining qahri g'azabi o'rlab, quyuq chechi tik turib ketdi. U o'rnidan sakrab qo'pqanicha Şiravul Do'xtavining ko'ziga bigiz qo'lini junub turib, "Chingizxon mening o'rto'pa degan ulug' bobomga 7 turlik mansab berganda sen nada eding?" deb qahr qildi va qo'yindan o'ljisiga etilib kelayotgan yo'lbosning surati tushirilgan bir oltin tamtakni chiqardi. Şiravul Do'xtavi bu oltin tamtakni ko'rib, tovuzi qo'ltiqdan tushgandek bo'ldi-da, past qo'yga tushishga majbur bo'lib, kayfi ushgan holda zuvon surmay o'tirib qoldi. Bayatın ün chiqarmay o'tirgan Çağatay xoni To'g'liq Temir, "Mehmonlarga qimiz keltirilsin," deb amr qildi. Amir Buloji xonga qo'lliq bildirgandan keyin mulozimlarga ishorat qildi. Mulozimlar putining uchida dastlab kelib, kuchilar singanlikdan bujuldab, ko'pib o'rlab turgan kuchli qimizliq to'ldirilgan cho'chaklarni kumush patnos bilan ulus baglari bo'lgan bu manmanchi bag amirlarga bir-birlab tutdi. "Hurmatli o'qirman, qimiz to'g'risidagi so'zimizni mush yerda to'xtatib turaylik.
Boyatın Doğlat Ulusbegi Әмір Бұлачы білән Доқтави қабілісінің ақсақылы Әмір Ширавул Доқтаvi отырсыдaki bir qəpəs til cəngə səbəbçi bolğan 9 türlük mənsəbinin nemi ikənligini düşünüş üçün gəpni yanıla Çingizxanның Qaraqıtan xani күчлүктүн yo'qotganligidan boshlaymiz. Miladiya 1210-yili Tangritog' atrofidagi keng vodini besib olgan Qaraqıtan xoni kuchlik Olmaliqning xoni O'zarxonni o'ldirib etdi. Orqadanla Tangritog'larning janubidagi islomlashgan Xotan diyorida musulmonlarga dahshatli turda ziyonkashlik qilib, Xotanlik mashhur islom ulamosi Mavlana Olaeddin Damolini sepilning qo'qtisiga chahorat mix qilib esib o'ldirdi. Orqadanla e'tiqodini o'zgartirishga unamagan bir qancha tuman kishini tirik ko'mdirdi. Bu vahshiylikdan xabar topgan Chingizxon milodiya 1218-yili o'zining Jaba Noyan, Subotay Noyan va O'rto'pa Noyan degan mashhur sarkarlarini 2,5 lashkar bilan Yavuz Qaraqıtan xoni kuchlikni jazolashga avatdi. Jaba, Subotay, O'rto'pa Noyanlar va Qaraqıtanlarning ko'ni sarkardisi İsmoil qatorliqlar bu yerga mundaq izohat berilibdi. Keyin İsmoil Yalvash degan nom bilan mashhur bo'lgan kishi deyilibdi. Qaraqıtan xoni kuchlikni Tarim o'ymonligining janubidan Surto'qay qilgan beti, hozirgi Qashqar shahrining g'arbiy shimol tarafidagi Qorong'uliq tog'larining Qapqa degan yerida hozirgi Qashqar shahrining g'arbiy shimol tarafidagi Qorong'uliq tog'larining Qapqa degan yerida tirik tutib oldi va uning beshini kesib Qashqar, Sakaraul, ya'ni Yakan, Udun, ya'ni Xotan qatorliq joylarga opirib sazoyi qildi. Shuning bilan Xotan, Qashqar, Yakan, Oqsu, Qorashahar qatorliq Uyg'ur shaharlari urushmayla ilindi. Qaraqıtanlarning bu yerdagi shohnalari boshchiligidagi ma'muriyati talto'kis yemirib tashlandi. Mo'g'ullar bu joylarni ishg'ol qilish bilan tangla diniy e'tiqod erkinligini jakoladi. Bu siyosat mushu joylardagi Uyg'urlarning Mo'g'ullarga tez el bo'lishiga turtki bo'ldi. Mang'lay Suyar va Ediqut Ulug' Uyg'ur eli qatorliq joylarning Mo'g'ullar tarafidan tez tasarruf qilinishida O'rto'pa Noyanning to'pisi cho'ng bo'lganlikdan Chingizxon uningga butun Mang'lay Suyar o'lkasini suyurg'al qilib berganning sirtida yana uningga mundaq 7 turlik mansabni juldu jasaq qilib muhrlab berdi. Bu haqda mashhur Uyg'ur tarixchisi Mirza Muhammad Haydar Ko'ragan o'zining Tarixi Rashidi degan asarda mundaq deb ma'lumot bergan edi. Bu 7 turlik mansabning tafsiloti tuvandikicha edi. Birinchi Tabil, ikkinchi Alam. Buni turkiy tilida tuman tug' va nag'ra deydi. Uchinchisi mulozimlardan 2 kishiga qo'shin tug' bergay. To'rtinchisi qur ko'tirgay. Ya'ni Mo'g'ulning qoidasi bo'yicha xonning majlisida uningdan boshqa hech qanday kishi o'qiyasini qo'lida ko'tirib yurolmaydi. Beshinchisi shikor paytida har qanday kishi, hatto to'shqan o'g'lig'icha kishi bo'lsa-mu, u kishining navkari bo'lg'ay. U ma'nini turkiy so'zda mundaq ibora qilgan: bo'rini tutgan, to'shqan o'g'ilganlarning hammasi uning siziqidan chiqmasin. Oltinchisi shuki, butkul Mo'g'ul ulusiga amr bo'lg'ay. Nishonda uning etini Mo'g'ul ulusining sardori deb yozg'ay. Yettinchisi divan xonida amirlar uningdan bir pay bo'yi yiroqda o'tirg'ay. Amirlar uningdan bir yoy bo'yi yiroqda o'tirg'ay. Chingizxonning O'ra Dubura, ya'ni O'rto'paga bergan 7 mansibi shular edi. Әмір Бұлачы Тоғлық Темірханны қалмақ yurtidan әкеліп, xonliq taxtida o'tirg'izganda, To'g'liq Temirxon Әмір Бұлачының bu xizmati uchun yuqorqi 7 mansabga yana 2 mansabni qo'shib 9 mansabni berdi.
Bu ikki mansabning birisi qo'shin amirlaridan har bir amirning 1000 nökeri bo'lsa, uni mansabdan chiqarish va mansab berishda amir bulochi ixtiyoriga ega bo'lg'ay. Xonning hurmatiga muhtoj bo'lmag'ay. Ikkinchisi, shuki amir bulochining nasldan bo'lgan har bir kishi toki 9 xil gunoh qilmag'ucha uningga e'tiroz bildirmagay. Gunohi 9 ga yetsa, uning so'riqini olmoqchi bo'lsa, so'riqini qilmoqchi bo'lsa, uni 2 yoshar bo'lgan oq otga mindirgay va uningga izzat qilib, etining ostiga oq kigiz sog'ay. Uning so'zini xonga barlasdan bo'lgan amir yetkizgay va xonning so'zini uningga erginanutdan bo'lgan amir yetkizgay. Demak, yorg'u so'roqni mushu usulda qilgay. Gunohi o'limga tegishlik gunoh bo'lsa, 9 gunohning hammasi aniq bo'lsa, uning 2 sherikidan qon og'ay. Uning badanida qon qamug'icha qon oqqay. Yuqorqi 2 amir 2 yenidan uni yo'lab turg'ay. Bütün qini chiqib halok bo'lgandan keyin bu 2 amir yig'lab uni tashqariga ochiqqay deb 9 mansabga xat nishoni qilib bergan edi. To'g'liq Temirxonning u xat nishonini peqir ko'rgan edim. Chunki bo'g'larimizdan qolgan bu xat qo'lning qo'liga qilib, otam Tangri uning joyini nurliq qilg'ayga tekkizgan edi. U nishon Shoh Bekxonning parakanchiligida yo'q bo'ldi. Uning so'zlari va xati Mo'g'ul uslubida edi. Men mundaq anglagan edim. U nishonning oxirida To'ng'iz yili degani milodiya 1349-yil ekan. Bahor vaqtida Qunduz viloyatida yezildi deb bitilgan edi. Bu so'zlarni xalq toki Qunduzgacha bo'lgan joylarning hammasini To'g'liq Temirxonning taxt tavalligida ekanligiga dalil qilatdi. Amir bulochining O'rto'pa otliq ulug' bo'g'isiga Chingizxon tarafidan juda jasa qilib berilgan 7 turlik mansab bilan keyingi chog'larda To'g'liq Temirxonning amir bulochiga yana 2 turlik mansabni qo'shib, jami 9 turlik mansabni juda jasa qilib berganligining jarayoni to'g'risida mushunchalik ma'lumot bersak kifoya qiladi. Endi boshdagi so'zimizga kelaylik. Tunji qitimliq edishda yengilgan ulug' amir Shiravul Do'xtavi past qo'yga tushib, bergan bakka yarabdi, bermagan kimga deb g'o'dirib qo'ydi-da, o'z o'rinda shumshiyib o'tirib qoldi. Bu chaqda Chag'atay ulusining xoni To'g'liq Temirning o'ng tarafida o'tirgan ulusbegi Amir bulochi o'rnidan sakrab turdi va hech qanday takallufsizla marika ahliga bo'g'iq ohangda so'zlashga boshladi. Ulug' bo'g'imiz Chingizxon hayot vaqtida Moğollar yer yüzüdeki en bahadır, en güçlük, en akıllı xalq, ularga hech kim tang kelanmaydi deb vasiyat qoldirib ketgan, dedi u. Shunga Moğollar bütün dunyoga hukmronlik qilish kerak. Bütün dunyodagi barliq toifa, inson guruhining hammasi biz Moğollarga qul bo'lib, xizmatimizni qilish kerak. O so'zlab bitib, ko'zining quyruqi bilan Amir Shiravul Do'xtaviga qarab qo'ydi va boshqalarning anglamasligi bilan qilch kori bo'lmasdan davomli so'zlayverdi. Taqdiriga tan bermay, qarshi chiqqanlarning qo'lisi ilinib, bitjit qilinadi, qat'iy rahim qilinmaydi. Biz besib o'tadigan yo'l odamning qini sal bo'lib oqadigan qizil daryo bo'ladi. Chag'atay xoni To'g'liq Temirxon meni Amir bulochini rasmiy yo'sinda 9 turlik imtiyozga ulusbegi qilib tayinladi. Rahnomilik, hukmalik, ulug' Xoqon podshohlarning oldida zinnat berdi. Shunga agar o'lganlarning ruhini, tiriklarning yuzini qilamiz desanglar, To'g'liq Temirxonni otasi marhum Chag'atay xoni Eson Bug'axonning o'rnida Chag'atay ulusining xonlik taxtiga varislik qildi deb bilirsizlar. Onun izzat va hurmatini qilirsizlar. Bu chaqda sorun ahli orasida o'tirgan Toshtemir Bahodir hammadan avval Do'g'lat ulusbegi Amir bulochining so'zini qo'llab-quvvatlab o'tirg'i sakrab tushdi va
Ey, hürmetli sozaver Ulusbegi, Emir Bulaji canaplari, dedi vaqirab so'zlab. Siz hammamizning ko'nglidagi haq so'zni qildingiz. Biz sizning himmatingizning sharofatida maqsadimizga yetdik. Biz Tangridan ömrüngizning uzun, belikingizning kuchlik, dövlətingizning ziyoda, shamchiringizning o'tkir, so'zingizning keskin bo'lishini tilaymiz. Biz hammamiz marhum xaqonimiz Esan Bug'axonning kamtar cho'qadiri edik. Marhum xonimiz Esan Bug'axonning saltanat taxti olmaliq dedi. Hali ham biz hurmatli Ulusbegi Amir Bulaji janoblaridan yosh xonimiz To'g'liq Temirxon olilarini himoya qilib, ehtiyot bilan qo'g'dab, otasining olmaliqdagi taxtiga varislik qilishiga hamdam bo'lishini tilaymiz. Ey hurmatli xaqonimiz To'g'liq Temirxon olilari, ota bovingizning yurti Qo'rulun shahri edi. Poytaxti Olmaliq edi. Xuddi ulug' bovimiz Chog'atay xondek istidodli xaqon bo'larsiz. So'rindiki boshqa Mo'ng'ul bey amirdirmi tangla? Burxonimiz soldi janobi xaqon olilariga yor yo'lak bo'g'ay deb tangla olqish yangratdi. Bu chaqda To'g'liq Temir qo'lini asta ko'tarib, so'rin ahlini tinchlaninglar deb ishorat qildi. Bayatın xuddi qo'mash qo'rg'andek po'ruqlab ketgan so'rin bir pasning ichida yerga yig'ni tushsa anglang'udek darajada timtas bo'lib ketdi. Ey hurmatli amirlar, ey bahodirlar deb To'g'liq Temir salmoq vaznda so'zlashga boshladi. Mening yeshim 28 ga keldi. Lekin ta hozirgacha biror cho'ng ishni vujudga chiqarolganim yo'q. Otam Esan Bug'axonmi mening yeshimda Yiroq Xuroson chegarasida odatdagi qo'shin amiri bo'lib turgan ekan. Keyin u urush xudosi Soldining sharofati bilan butun Chog'atay ulusiga xon bo'lib, butun el miqyosida hukmron bo'libdi. Men tug'ilganda qismatning ta'turligidan Do'xtaviy xalqi orasida tug'ilibdiman. 6 yoshimdan boshlab podikayinda yurib, ko'p japa mushaqqatlan chekibdiman. 16 yoshga kelganda hurmatli Ulusbegi ulug' Amrul Umara Amir Bulaji janoblari shafaat qilib, hurmatli Toshtemir Bahodirni avatib, meni fani do'zaxdan qutuldirib chiqdi. Shunga u Amir Bulaji bilan Toshtemir Bahodirga ko'p minnatdorlik nazari bilan yiqimliq qarab etgandan keyin yana so'zini davomlashtirdi. Shunga hozir men 10 yil burunqi Do'xtaviy xalqining molchisi emasman. Butun dunyodagi insonlarning eng ulug'i bo'lgan To'g'lat Ulusbegi Amir Bulaji janoblarining himoyasidagi xonzodadurman. Balki hukmim butun Chog'atay ulusi miqyosida yurish oldida turgan kuchlik Chog'atay xoni To'g'liq Temirxondurman. Nasllik isil otlarim bor. Qo'limda 5 tuman lashkarim bor. Chog'atay ulusidek kuchlik orqa terkim bor. O'z ulusim bo'lgan Mo'ng'ul xalqim bor. Ular qo'limni shiltigan yerga yetib berishga tayyor turibdi. Men To'g'liq Temir ulug' bovam Chingizxon bilan egisiga sodiq qattiq qo'lliq Chog'atay xonning orzusiga varislik qilib, qumdak chechilib ketgan Chog'atay ulusini cho'qim qarchiga suratlik qizil tog' ostiga uyul toshdak uyushtirishga qat'iy bel bog'ladim. Buning uchun qip-qizil qonlari bilan qahramonlik shajarasini yezib, odoqi g'albini qo'lga keltiradigan barliq bahodir navkarlarimga keng qo'lliq bo'lib, ularni mol dunyoga ko'mib tashlag'ayman. Shunda qilalasam, butun Chog'atay zaminida, balki butun yer yuzida shuhratim tuman haslab oshqusi. Agar men mushu ishlarni o'rinlash orqali sizlarni rozi qilalasam, sizlar albatta meni qo'llab himoya qilasizlar. To'g'liq Temir so'zini tugatib, ustozi Mavlona Shayx Jaloliddin ketikiga qaradi-da, uni so'zlashga undab. "Qani, mening ustozim hurmatli Mavlonam buni nima deydikin?" deb so'radi. Qaqqan qo'ziqdek zich o'tirishgan Mo'ng'ul bek amirlarining keyindan Mavlona Shayx Jaloliddin ketiki o'rindan turdi.
Uştek aqargan appak saqali, rəttik taralgan nurane qiyafetlik bu vecik adam, beşiği kiyvagan uşluq. Taqiyasının üstüdün siliq qilib dastar o'rvagan edi. U bək əmirlər qatarını kesib ötkəndən keyin Çağatay xani Toğluq Tömürnің aldığı kelib, qol qo'yishtirib turdi və "Əmirin qulluq, ey qudratli xaqan, meningdin nemini so'raysankin?" deb qulluq bildirdi. "Danışman maslahatchim", dedi Toğluq Tömür Mavloniga tikilib turib. "Qurut yeb o'tmi to'shik bo'lib ketgan eski teriga o'xshab qolgan bu mamlakatni tuzashda hammadan avval qaysi ishlarni qilishim kerak? Sen avval shuni degin." "Ahlinga barikalloh, ey Xoqoni azam", deb qo'lini ko'ksiga qo'ydi Mavlona. "Bu ta'tir oylangan zamonning rasmini, bir kech kunduzning shiddatini va bu olamiy davronning kulpitini sana qandoq til bilan bayon qilib bersam bo'lar. Bu vafosiz davron otini o'g'lidan, onini qizidan, mehribon ma'shuqini Barno oshiqidan ayirib tashlab, hijron firoqiga mubtalo qildi. Hozir xonzoda deganlar shunchalik ko'payib ketdi. Bu xonzodlar bir-birini ko'rolmasdan o'zaro dushmanlashmoqda. Qo'lidan kelsa birsini birsi tirik yutibasam deyishidi. Ular o'zaro g'ovg'a qilishib, elning beshini o'choq etishmoqda. Shunga g'ovg'a qaynagan bu elni yangi boshdan bir qobil yo'lboshchining bayrog'i ostiga uyushtirish shunchalik o'ng'ay ish deb qaramsan? Bu chaqda so'rinda o'tirishgan Mo'g'ul bek amirlar "Ya Alloh, ajoyib o'tkir fikrlik ekan emasmi?" deyishib hayron qilishdi. "E'tiqodlaringning hammasi to'g'ri, ey Mavlonam", dedi To'g'luq Tömürxon. "Sen bizga boshqasini emas, balki g'ovg'a qaynagan bu elni qandoq qilib qaytadan birlashtirgili bo'ldiganligini so'zlab bergin. Biz musulmonlar yer yuzida yovuzlik, zo'rlik, zumbuluq va tabriqchilik chekiga yetganda Mahdi oxirgi zamon paydo bo'ladi deb qaraymiz", dedi Mavlona Shayx Jaloliddin Ketki so'zini davomlashtirib. "Bu chaqda butun dunyoda adolat o'rnab, boy bilan godoyning farqi tugab, xalq baxtiyor turmush kechiradigan bo'ladi. Demak, Xoqoni azam To'g'luq Tömürxon janobi olilari Alloh taolo tarafidan ozg'un bandalarni hidoyat yo'liga boshlash uchun avatilgan Mahdi oxirgi zamondir." Bu chaqda Ulusbegi Amir Bulachi uningga g'omuyib qarab qo'ydi. U o'zini hamma kishidan ustun qo'yatdi. Ham o'zini bakmi dono hisoblaydi. Shunga u doim kishilarga aql ko'rsatishni yaxshi ko'radi. O'zi bilan gap talashgan odamga bakmi o'shidi. Shunga u "Xoqonga maslahat berdiganga o'zing kim eding?" deb zarda qildi. Ondan maydisiga zanjir bilan isib olgan butini ko'ztib turib dedi: "Ey Uyg'ur baxshisi, aytib baqa, sen degan Mahdi oxirgi zamon biz Mo'g'ullarning jabr jafodan qutuldirg'uchi rahimdil oq ko'ngil qo'nshim burxonimiz shumu? Mahdi oxirgi zamon xalqni baxtiyor qildi demsan? Baxt degan xuddi badanimizdagi esil to'ndak o'zimizga choplashib turibdi. Biz har qachon, har zamon baxt bilan billamiz." U Mavlona Shayx Jaloliddinga yevtilgandek olaydi. "Hurmatli Ulusbegi", dedi To'g'luq Tömürxon Amir Bulachiga qarab. "Bilamsan, bu Uyg'ur baxshisining bildiganlari noit ko'pkan. U bizga bakmi lozim odamkan. U har turli foydali masalalarni, cho'chaklarni biladigan. Uning ustiga bizlarning oramizda putukchilik qiladigan odammi tepilmaydi. Bu Uyg'ur baxshisi buningdan 7 yil ilgari Aykul sahrosida yo'lbos o'lab yurganda bizga uchirgan edi.
Shuningdan tortib bizning yanimizda putukchi bo'lib ishlab kelyotidi. U Uyg'urlarning orasida Mavlana deb ataladigan bilimlik baxshilar qatoriga kiradigan odamdir. Shunga siz uningga behuda koyib, o'zingizni parakanda qilmasangiz, Ondan u Mavlana Shayx Jaloliddin Ketikiga qarab dedi. Ulusbegiga rahmat aytqin. Marhamatlik ulug' amir sana kengchilik qildi. Sen buningdan e'tiboran bizning maxsus maslahatchimiz bo'lasan, dedi.